Talablarga binoan Zayniddin Abdumannopov oq quraman qo'shig'i bilan. Uraman, ah, uraman. Men otamni sog'inganda, ah, uraman. Erta tongdan xonalari bo'shdir mudom. Kech kelganda yo'l qo'ylayman, ko'z tikaman. Hovlimizdan izlarni qidiraman. Kirgan mudir uylarga ham kiraman. Go'yo o'g'lim deydi boqib suratlari. Ko'z yoshlarim yuzlarimdan sidiraman. Esga solib qoshlarini, ko'zlarini. Qulog'imga shivirlagan so'zlarini. Do'qlari chuponlari uy turida. Nahot endi topolmayman o'zlarini. Qo'lda hasov, yuzlarida nurlar bor. Havas bilan boqib manga qilar alam. Otaginam choyi qadr qay ila toj. Nuroniylar choyxonaga jam bo'ladi. O'rtoqlarim otalari ham bo'ladi. G'arib boshim qayga uray yoronlari. Nega bitta mening otam kam bo'ladi. Keksalarga 90-100 yosh beradi. 63 ta o'g'li yilga osh beradi. Yurak bag'rim temir ekan, metin ekan. Choy ila oshnon qo'yaman. Erkalanib poylarga bosh qo'yaman. Bu qanday musibat u faryod uraman. Bugun otam yurlarga bosh qo'yaman. Oh, uraman.